Gazdiki G. Bu harfin talaffuz qilinishi mundaq. G. Endi bu harfni o'z ichiga olgan misollarni ko'rib o'tamiz. G'ning beshidan olingan shakli. Misol: g'ilob. G'ning bosh va oyog'idan olingan shakli. Misol: yomg'ir. G'ning oyog'idan olingan shakli. Misol: tığ. G'ning ayrim shakli. Misol: tog. Tuanda biz rasmga birlashtirib, yuqorida o'rganib o'tgan harfning to'g'ri yozilish tartibini mashq qilib o'tamiz. G'ilob. G harfining beshidan ulunib keladigan shaklning yozilish tartibi. Yomg'ir. G harfining bosh va oyog'idan ulunib keladigan shaklning yozilish tartibi. Tığ. G harfinin oyog'idan olinib keladigan shaklning yozilish tartibi. Tağ. G harfinin ayrım şeklinin yozilish tertibi. Kichik do'stlar, tuandiki so'zlarni ma'a aytib o'qinglar. Bog' tog, g'ar, chig, e, g'iz, eg'iz, cham, g'ur, chamg'ur, tam, g'a, tamg'a, g'un, chan, g'unchan. Bağ. Yezimizning beg'ida olma, anar, ürük, nashput, glas, yong'oq qatorliq har xil mevalar bor. Biz bolalar meva pishqanda bu bog'ga kirib, mevalarni uzishga va yashillarga qochilashga xolisona yordam qildik. Bog'van ota, sizlar emgakchan, yaxshi bolalar ekansizlar, sizlarga rahmat dedi.